yoshlarga, bolalarga xuddi shunaqa tadbirlar o'tkazamiz. Musobaqadan xursandmi? Xudo xolasa yutamiz degan umiddamiz. Soğlom turkini targ'ib etish maqsadida Uchtepa tumani maktabgacha ta'lim bo'limi tasarrufidagi maktabgacha ta'lim muassasasi pedagog rahbarlari o'rtasida bugun biz sportchi rahbarlar sport musobaqasini 5 ta shart asosida o'tkazdik. Juda faol ishtirok etdik, o'zimiz uchun juda yaxshi energiya oldik. Buning uchun men o'zimdan prezidentimizga katta rahmat aytaman. Hammamiz yuqori kayfiyatda, juda ishtiyoq bilan ishtirok etdik va birinchi o'rinni oldik. Juda ham xursandman.